Bu jonim retseptlari bo'yicha olma qand qilishni o'rganamiz. Eng birinchi o'rinda suv bilan shakarni birga-bir qilib olamiz. Qancha suv qo'shsangiz, shuncha shakar qo'shasiz. Bu orada olmalarni yuvib, tayyor qilib artib, shpashkalarga kirgizib olishimiz kerak. Olmalarimiz qip-qizil chiqishi uchun bo'lsa, bizga shunaqa qizil rang kerak bo'ladi. Bu rangni xohlagan bozoringizdan topsangiz bo'ladi. Ko'pincha to'rt masalliqlar sotiladigan joylarda. Olmalarimiz askardek tizilib, qizil sirupda cho'milishga shay. Qaytgancha qarsildoq ichi pok bo'lmagan olma navidan oling. Shunda olma qandlaringiz qarsildoq bo'ladi. Bu sirupni hamma ham tayyorlolmaydi. Ayniqsa gazingiz past bo'lsa, umuman o'xshamaydi. 2 piyola suv, 2 piyola shakarga qilganimiz uchun qaynab chiqqandan keyin 5-6 tomchi o'qsiz qo'yish. Sirupingiz kamroq bo'lsa, 3-4 tomchi yetadi. Tayyor olma qandingizni qo'yishga idishlaringizni yaxshilab yog'lab oling. Yog'lanmagan idishga olma qandlar yopishib qoladi. Bu sirup juda injiq. Kam qaynatsangiz ham, ko'p qaynatsangiz ham bo'lmaydi. Me'yorda bo'lishi kerak. Sirup tayyor bo'lsa, qoshiqda cho'zganingizda soch tolasidek qotib qolar ekan. Siz ham albatta bu jonim retseptlari asosida tayyorlab ko'ring. Bu orada rangni qo'shib, sirupni qip-qizil tusga kirgizdik. Keyin bo'lsa bir zumda olmalarni botirib, tayyor qilib olasiz. Qarabsizki, qip-qizil olma qandlar tayyor. Bu qand juda ko'pchilikka bolaligini eslatadi. Bu videoni olma qand qilib beradigan eng yaqiningizga yuborib, menga obuna bo'ling. Bundan qiziqlari hali oldinda.